Sizlar bilan har doimgidek men Artefakt Fan 120, lekin ismimni hali o'zgartirmadim. Nimaga deyman? Chunki buni yangisiga qildim. Eskisini o'zgartirdim. Men ham o'zimga mod qilgandim, lekin mod tepadagi narsani ahamiyat bermanglar. Masalan, nimadir bo'lsa. Bizni maqsadimiz nima ekan? Kuchli topish yoki Yastakdan karkaymiz va toshga toshga qazib ketamiz. Bitadi. Ko'p olish kerak, chunki bizga asboblar kerak. Boshqa Minecraftlarda bolta kuchli bo'lsa, bu Minecraftda esa qilich kuchli. Shuningdek, biz qilich yasaymiz va bolta ham. Chunki u daraxtlar chopishga yordamlashadi. Chunki bizda daraxt juda ham kam. O'tdi shuni men mana shu yerdan qazdim. Qani ketdi bu yerdan surmayapti. Mana yerdan bor ekan, mayli. Yersagim qara, mana. Hozir cho'p yasaymiz va ikkita yasaymiz. Bola aytinglar, kim bilan qiziq bo'ladi? Minecraftda kim bilan qiziq bo'ladi o'ynashim? Agar do'stlaring bilan desanglaring, obuna bo'lib qo'yinglar. Agar bir o'zing deb desalaring, nima, like bosinglar va kommentga ham yozinglar. Do'stlarim bilan olishga mayli. Tezroq ketish kerak bu yoqdan. Bu joy menga yoqmayapti. Dahshatdan qo'tyapti. Ye. Nima bu? Mana yoqda o'tirmasdik, voy, mana yoqda o'tirardim. Oldin hozir ko'raman da tekshirib. Bundan sakrar, bundan sakrardim mana bunda. Ta yoki mana shundan. Ketolsa. Men buni urib yotibman. Topor kuchli deb toporga o'tib qo'ydim. Men bu Minecraftni udalить qilganimda haqiqiy, ya'ni boshqacha Minecraftlarda o'ynavdim-da. Shunga toporda o'rganib ketdim. Ularda video olmadim. Video faqat parkur va qarasam ajdarholar ham bor. Unga o'lib ketdim. 20 ta ajdarho orqamdan quladi. Galemni qarasam, mana Joker tuzog'imi bu? Mana Joker tuzog'iga buni bilmagandim. Bu yoqdan tezroq siltab yuborish kerak, shuningdek boshqa ko'mir kerak emas menga. O'lishimga sal qoldi mana shu ko'mirlarni. To'rtta ham yetib qolar. Yetib ham ortadi. Yo-moyo, dahshatdan qotyapti Minecraft. Udalить qilaman yo nima bo'ladi, nima qilaman? Mayli. Bizga kerak bu temir. Voh. Minecraft vohdan chiqib bo'lib qoldi. Hozir chiqarib yuboradi. Chiqarib yuboradi, yo-moyo. To'xta, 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 men boshqara olmayman. Yo-moyo, o'zimni boshqara olmadim. Yo, chiqarib yubordi. Tabriklaylar, Minecraft bizni chiqarib yubordi. Yo-moyo, udalить qilib kirsammikan, ha? Joyim qilib qo'ysam, yo, yo. Bu Minecraft Nimagadir dahshatim qotdi. Menimcha ko'tara olmadi telefon. Uxti, orqaga qaytdi. Ha, shunaqasi ham bo'lib turadi. Shuningdek, nima qilishni bilasizlar, obunachilar. Shartta Minecraftdan chiqingda, uni uddalat qilib yuboringlarda. Keyin boshqa tanska qotmaydi. Balki qotib qoladi. Menga men bilmayman. Temir topdim. Yurib qolmaydi. Yo, temir. Nihoyat birinchi temirlar. Achipkani faqat ko'p bu Minecraftda achipka umuman bermasa kerak. Chunki achipkani iyi deyishgan bo'ladi. Boshqa Minecraftlarda bilmayman bunday demayman. Lekin mana shu Minecraftni bilaman. Nimagadir noto'g'ri-da. Nima noto'g'ri? Mana o'zi o'z ko'rinadi. Nimasidir mana o'tiribdi ba'zan. Yo'q, mana tekshirib ko'raman. Boshqa to'xtatib ko'raman. Yoritmaydi. Uni o'rniga yangi Minecraft skachat qilib, ana shuni modlar qo'shish kerak. Mod demang. Zo'r narsalar qo'yish kerak-da. Shader qo'yish kerak. Bunga qo'shib bo'lmaydi endi. Shaderni ham, modni ham. Boshqa Minecraftlarda esa qo'yishib bo'ladi. Ana shuni qo'yish mumkin. Ё-моё, meni maqsadim o'zi qishloqcha topish. Buni do'stlaringizdan jo'natinglar va do'stlaringiz qarindoshlardan, qarindoshlardan, qarindoshlardan jo'natinglar va kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bizga atikka bittagina odam obuna bo'lsa bo'ldi, 100 ta obunachi bo'lamiz. Obuna qaysidir o'zimni eshitganman. Yaramas skeletni. Kamonni bergan deydi ana shu yaramas. Otib tashladim. Otib tashla hayvonlar deganda. Skelet ham shunday derdi, yalinib. Buncha temir ko'p bu yerda, yo-moyo. Temir boy bo'lib ketaman u. Nechta? Nima o'ylayman, ancha ko'p deb o'ylayman. Shunga eng yomon tarafi shit yo'qda yaramas Minecraftda. Yani o'zim ko'rmaydi. Ilm olish tomonlari yaxshi. Hoppa. Mana shunaqa konlar yomon ko'raman-da. Ko'rinmaydi mana bu. Anqani o'rnatdim, nima bu? Yo'q, man rosa ko'rmayapti. Hozir hozir to'g'rilayman. Men to'g'rilayman. Rostdan ko'rmayaptimi? Yo'qmi? Yo'q, nima qildim? Yo'qmi? Ana endi biz Minecraft deb bo'ladi. Yo'qmi? Sekund ham ko'payib ketadi. Obbo. Buni endi bunisi nima endi? Minecraft nimagadir men bilan hazillashib xohlamayapti. Nima balo bu? Buncha kam. Men chidolmayman-a. Tezroq ko'paytirish kerak. Oh. Ana endi zo'r. Yo-moyo, mana shu, mana shunday turish kerak. Oho, mana mana mana. Bo'ladi. Yaxshi ko'rinmaydi. Minecraft shu tomonlar yomon ko'ramanda mana toshdan qo'ygan. Sizlarga bilmadim qanday ko'rinyapti, lekin menga umuman ko'rinmayapti. Tomonlarga borib o'tirmayman. Shuncha nima chiqib bo'lmayapti? Nima man qilsa sakrayman? Shunday bo'lyapti. Qornim och bo'ldi. Bugun sen meni ovqatim bo'lsa baxtga yeb qolaman hozir. Voy, tovuq, tovuq, tovuq. Shunga men yaxshi sakrolmayman. Buni pishirish kerak, pishirish kerak, ancha vaqt kerak. Voy, yo'q, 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 yo'q. Minecraftning qoidalari. Hamma narsani o'zing yig'asan, ko'p narsani o'zing yig'asan. Bo'lmasa yordam bermaydi. Qorong'i tushyaptimi? O'lib ketaman. Menga bitta qo'yib bering, ikkita qo'yib beringlar. Minecraft men ularni qoldirib ketman. Ovqat uchun voy voy voy. Yehu, massa bo'ladi. Qo'y baxtli. O'zim keldi-ku, yo'q, kelmadi. Voy, bittagina go'sht uchun shuncha harakatmi? Bas, bu ham tugab qolsa yurolmayman. Qo'y, qo'y, qo'y. Xo'p, o'lib ketishim mumkin. Yana atga bittagina qo'y ko'rmay tirik qolishim mumkin. Qo'y, baxting, bratim, baxting, baxting. Men sizdan necha yil kutishimga to'g'ri keldi. O'zi bir yil qancha bo'ldi endi? Necha yil deyman. Baxtga, baxtga, baxtga. Endi nima o'tirib oldim? Zombi orqamdan sakrama, sakrab turib qo'y, mana. Sakrama. Bratim. Ket. Yeyishga majburman. Pechka, to'xta. Uy. Ё-моё. Nima, lavani ko'rib? Yo'q, men mana mashala qo'yib ketman. Shuni ko'rma. Ket, ket, daraxt, daraxt, daraxt. Ё-моё, daraxt. Bilmayman qanday ko'rinyapti. Ё-моё, bu videoni ikkinchi qismida yoki temir pryanigagacha kuchaya olaman. Bugungi qismga esa hozircha temir pryanikaga chiqa bilmayman u, lekin uxlash kerak, uxlash kerak, uxlash kerak. O! Tong otdi, yes. Bu Minecraftda ovqat yesa ham jon sekin to'ladi, yaramas Minecraftda. Juda ham sekin emas u, lekin yaxshi. Qo'ydim hozir men ana yoqda bitta mol ko'ruvdim, ana shuni olib kelaydi. Keyin birini yeyman uni junidan. Terisidan demoqchi edim, juni debman. Mol, mol. Teri bermadi. Qo'ylar endi senlar menga kerak emassan. Bor yo'qol. Men senlarni ham o'ldirib tashlashim mumkin. Bugungi videomiz shu bilan iborat bo'ldi, bolalar. Hammaga xayr. Sizlar bilan men Artik 120 bo'ldim. Hamma kanalga obuna bo'lib qo'ysin. Qancha obunachi ko'p bo'lsa, men ham shuncha videoni tez qo'yaman va tez qo'yaman va hamma ko'rishiga imkoniyat bo'ladi va shortslardan ham qo'yib turaman. Hammaga xayr deb qo'yaman. Sizlar bilan Artik 120 kanalga obuna bo'lib qo'ying.